Start berildi. Stadion o'ng tarafda Belgorod jamoasining chap tarafda esa FK Soku. Darvozada Murodov bilan Sheraka. Sheraka. Mansur to'p bilan g'anishi. Kimga pas? Darvozabon. Ya. Bunday xato ishlamaydi. Kurashchilar tomondan ergashib, pas. Ya, Jamshid. Pas o'zini xato qilib ketdi. Natijada So'tu jamoasi altdan to'p o'ynashadi. Sherakaga naparli qayna bu Elyor aka. Akrobatik uslubda zarba bergan o'yinchi yo'q endi. Eliya. Namah, bin, pas yo'qmada Sherakadan. Ketdi yana Eliya. Qayna pas yo'q Jamshid. Bunaqa qilish kerak, nayki. Ket Soku. Yo'q. Gol. Shansi bo'lmadi va Lipdan pas, yana bitta. Va Xurshid. To'xta, kontak bo'ldi edi. Jamshidning o'zini qo'pollik qilinganga o'xshadi. Ya. Bu yerda fol yo'q. Hop. Bitta pas o'tmadi. Yana ergashib. Yana Valiyev Xurshid. Kimga? Zarba. Oy! Ergashib ozgina bo'ysun biromadda. Elyor aka qani desam, Elyor akaning oyog'i gips ekan-ku, zaminida o'tiribdi. Iya, xato! Voy mamam. Safirlarni ko'rishdi, safirlar. Vaqtda bo'tsa bola olsin. O'zingni bo'tsa bola olsin, to'xta. Mana. Bas. Zaz. Nuri, qani kimga? Voy, pas o'tgani qarani. Mah. Zarba, voy. 5. Yana orqaroqqa. Sokin asosiy o'yinchi Elyor aka yo'liga bu o'yinda qani bilinadimi, yo'qmi? Endi baribir bilinadi. Albatta. Qani? Pas. O'tda. Nagli mana birga bir. Sheraka qani kimga? Ehtiyot bo'lish kerak. Voy Sheraka! Darba!
Hozircha Soku jamoasi ikkita toza vaziyat yaratishdi. Mana darvozabon Murod kimga pas beradi ko'ramiz. Nuri. Orqaga Mansur zarba bor, lekin himoyadagi o'yinchi bu Nosirov. Judayam o'ziga ishongan o'yinchi. Soku jamoasi burchak to'p oladi. Azizdan pas, himoyachilar bartaraf qilishdi. Valiyev yaxshi. Pasmi yoki pravoy? Xato. Time out. Ketdi. Time out tugadi, o'yin boshlandi. Top Soku jamoasida, Sherakadan long ball, Nuri. Top maydonda qoldi. Mansur, davay. Aziz. Qani. Ketdi. Jo'rayev kimga? Oraga mana yengil. Yo. Zarbami yo'q? Pas o'xshamadi. Nosirov. Ketdi. Mana Valiyev oraga pas, Ergashev. Kontakt bo'ldi. Bu o'yinlarda silab o'ynalmaydi endi. Maydonga tushayotgan o'yinchi tayyor bo'lib tushishi kerak. Xullas, baribir ozgina qo'polliklar bo'ladi. Davay. Ketdi. Kurashchilar, Jo'rayevdan pas, darvozabonni ko'zini chalg'itish kerak. Voy Murod. Ketdi pas, ezgi o'tdi. Pas berdi, lekin hech kim yo'q desam, Mansur o'zing tepishing kerak edi. Pas kerak emas. So'zi Uglovodan sirasi darvozaga pas berdi. Murod. Aziz oraga pas, qana zarba. Yana bitta michasiga. Voy! Yaxshi! Mana endi to'p uchun kurash paytida Valiyev Jamshid oyog'iga kimdir teptish kerak. Yaxshimi Jamshid? Jamshid yaxshi. Xullas, vaziyat boshqatdan boshlanadi. Mana nima bo'lyapti? Cho'ta sal shundan qolyapti vaziyatlarni. Mayli, hakamlar adashmadi. Qani biz hakamlarga ishonamiz. Kerak orqaga pas, xullas. Murod kimga berasan? Qani Murod oraga, Nuriga. Jamshid yaxshi. Muhimi yaxshi. Ketdi Nuri. Oraga pas, Sheraka birga bir tepada. Ketdi.
Murod! Yana bitta. Vay molodsi. Mana. Kimga? Out. Kurashli outdan to'p o'yin kirchadi, Valiyev qani orqaga. Jo'rayev. Voy! Zarba berayotganda oyog'i sirg'anib ketib qoldi. Jo'rayev shunga zarbasi uncha ko'ngilligidan chiqmadi. So'ku to'p bilan Mansur o'tding. Pas. Qani berdagi o'yinchi. Ket qarshi hujum. Jamshiddan pas. Yana bitta kerak edi. Yana bitta. Hozirgi vaziyatda Jamoldan Jamshid o'ziga qaytarganda yana ham zarba berishga imkoniyat aniqroq bo'lardi. Nosirovga pas. Long ball. Moyda Aziz. Mansur orqaga Sheraka. Kimga o'tkazadi? Mansur o'ziga. Yo'qotish kerak emasdi. Murod. Yaxshi. Jo'rayevdan sразу pas. Yo. Pas ozgina kuchayib ketdi, ozgina. Sheraka kimga? Elyor akani istavatdilar Sherakamni. Elyor aka yo'qlar lekin bugun. Ehtiyot bo'lib. Hisob hali ham 0-0. Biroqda gol ko'rmadik. Balki hozir gol bo'lib qolar. Standart vaziyat Soku jamoasi to'p oldida Po'latov. Po'latov Sherzodga qani? Zarba. Zarba ko'ngildagidek bo'lmadi. Valiyev Jamshid. Kimga? Kim bor edi? Orqaga bergani yaxshi. Yaxshi. Qani? Valiyev Jamshid. Yo, pramoy darvozani qo'liga bo'lib qoldi. Mansur o'tdi. Pas berganda ilib oladigan odam kerakdi. Nuri, zo'r vaziyat. Davay. Zo'r moment bo'lgandi lekin, Mana Sherzod aka orqaga yana. Sota birinchi taymda gol ko'rmadiganga o'xshab o'tdik. Shunaqa vaziyatda bo'lsa, voy pas qarang, passi. Katta. Ehtiyot bo'l. Zo'r. Ketdi Mansur. Hakam bor. Ya! Jamoldan. Vay, ketdi Zama. O'sha mashhur Zama ishladi hozir. Nuri bitta. Vay! Ya. Nuri darvozabonni oyog'ini, qo'lini bosib oldi lekin. Bunday vaziyat ko'rinib turibdi. Vay, Jo'rayev yaxshimisan? To'pchi kurash paytida Jo'rayev to'ta oyoqdan travma olganga o'xshaydi.
Yaxshi bo'lgan. Asosiy o'yinchilardan bittasi. Xullas Jo'rayev yaxshi shekillik. Yaxshi bo'lsin. Yaxshi ekan. Yaxshi ekan. O'yinga qaytdi yana. To'p bilan belbog'li kurashchilar. Nosirov. Xato kerakmas bunaqa Jamshid. Bosh bilan zarba berishga shunaqa zo'r moment bo'ldi, lekin boshi to'pga yetmay qoldi. Yana bitta long gol Soko'dan, bu ham o'tmadi. Aziz zo'r o'ynadi. Jamshid kimga? Jamshid kimga? Ket Soko. Ketdi Aziz. Davon. To'p maydonda qoldi. Muhimi Aziz to'pni yo'qotmadi. Aziz chaqiryapti sherigi, lekin Aziz yo'q. Mansur. Ya ketdi. Soko. To'p kimdan chiqib ketdi? Soko'dan chiqib ketdi mos. Men Soko oladi deb o'ylayman. Kurashchilar outdan to'p o'yinga kiritishadi. Jamoldan ehtiyot bo'l. 2 kishidan 3 bir qiyin edi. To'p bilan Aziz o'zi berib qila olmaydi. Zarba beradi. Zarba bo'lsa noaniq, sirazi qarshi hujum. Jamshid. Jamolning o'yini kerak emas, bitta zamoq bilan kirib ketsang ham bo'lardi shu vaziyatda. Out, sirazi boshlandi. Kerak o'zlari mehnat qilyaptilar. Ketdi Aziz. Ya! Nahotki bitta gol bo'lmasa, shuncha talantli bo'lsa maydonda bitta gol bo'lmasa. Ay! Tegdimi? Yo'q, atvorot. Ketdi o'yinga qaytamas sirazi. Sheraka kimga? Ana pas. Ya, ana xato. Ya! Qanday moment yo'qqa chiqyapti, qanday? Mansur ozgina kutib yording-da, ozgina ko'p kutding. Dahshat, maydonda 80 gradus bo'lib ketdi havo harorati. Ketdi Jamoldan. Qiyin. Sherika davay. Qani? Biz o'zlari qiynalyaptilar-da. Oybek pas ber. Voy molasi! Hech kim kutmagan o'yinchi. Uchrashuvda hisobni ochib ketyapti valarda. Voy yaxshi. Voy molades. Endi ko'ramiz. O'yin endi boshlandi. Kurashchilar gol urmasa bo'lmaydi. Endi ko'ramiz. Ketdi. Ya ana. Amrat. Ketdi Oybek. Zo'r. Maydonda ham to'p qoldi. Pas. Kimda? Xurshid, olasan. Ketdi. Aliyev. Ketdi. Pas. Voy! Jamshid to'pni o'zida yaxshi saqlab qola olmadi. Bu sindirishda ozgina qiynaldi. Hech narsa bo'lmadi. To'pchi kurash. Hech narsa bo'lmadi. Qani? Adashmasam birinchi taym 1 minut qoldi xolos. Kimga sariq? Oybekkami? Oybekka sariq mana. Gol urgan o'yinchiga sariq kartochka. Ruxsat berildi. Boshlandi. Jamshiddan zarba lekin noaniq. Soko jamoasi 1-0 yutyapti. Kurashchilar bo'lsa hisob tenglashtirishga harakat qilyapti. Hozircha o'xshamaydi. Soko'ning qo'li baland kelyapti vaziyatlarda.
o'ng qanotda Jamoldan. Oy, bunaqa oddiy zarbalar menimcha Murodga qiyinchilik tug'dirmaydi. Ya, qanday xato? Soku. Bas. Hech narsa bo'lmadi deb turdim, lekin yaxshi. Ya. Kimdan chiqib ketdi? Kimdan chiqib ketdi? Qani birinchi taymning so'nggi daqiqasi uchun kurash. Asadbek ehtiyot bo'l. Voy Nuri Zamaq. Ikkinchi top qo'lga tegdi. Top qo'lga tegdi. Qani? Voy yaxshi. Oybek yiqilma tur. Katta o'ng qanotdan Jamshid Valiyev top bilan zarba rikoshet. Murod Sherikka kimlar? Zaminadan Oybek o'rniga Mansur tushdi. Uchrashuvda yagona gol muallifi zaminaga chiqdi. Ya Aziz, voy birga bir. Ya. Bu topga yetib bo'lmaydi. Birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi hisob 1-0 oldinda o'sha mashhur Soku jamoasi. Nima bo'lyapti bu yerda? Zamina o'yinchilar almashyapti. Ikkinchi taymga ruxsat berildi. Endi stadion o'ng tarafida Fakat Soku, chap tarafda esa Belvoli kurashchilar. Hisob 1-0 oldinda Soku jamoasi. Voy! Malatsi. Top maydonda qoldi. Nuri pas izdan zarba lekin. Ozgina noaniq. Xurshid, ehtiyot bo'l. Sheraka voy pas. Oyog'ini uzatib bo'lsa ham oyoq uchida pas berib ketadi Sheraka. Qani Valiyev. Ya! Xato! Mansur Dava qarshi hujum zarba. Voy dahshat. Davay. Soku, davay. Pas, xato, ketdi. Darvozaga tepsa ham bo'lardi, lekin ozgina o'yladi. Pas. Hujumda odam kam. Nosirov uncha hujumga chiqmadi. O'shanga o'yinda bitta o'yinchi kam bo'lib qolishi bilinib qoladi kurashchilarga. Zarba bo'lib qoldi. Ketdi mana birga. Zama. Jamshitapa. Ko'rmay qoldi-da. Jamshid akasi kelganini. Darvozaga tepib qo'ya qoldi. Shat. Bu topga yetib bo'lmaydi. Asadbek, davay o'zingni ko'rsat. Asadbek! Moshni zarba bo'ldi, moshni. Ataylab vaqt cho'zgani uchun darvozabon Murodga sariq kartochka ko'rsatildi. Haqli. Mansur ehtiyot bo'l, orqadan shart emas, lekin yutib turgan jamoaga yarashmaydi. Mana Valiyev Xurshid. Mana darvozani och deyapti o'yinchilar. Ya Asadbek. To'pga tegdi, lekin jonli tegmadi. Nuri, nima qilasan? Voy. Top sho'nkrashda Nosirovning yuziga tegib ketdi. Menimcha yelka tegdimikin? Voy. Beda Nosirov, beda Mansur yotibdi. Top sho'nkrash paytida kontakt. Juda noqulay bo'lib qoldi-da.
Yaxshimisan? Ikkalang. Hammamiz deydi Jo'rayev jon ko'ydiryapti vaziyatlar uchun. Chetda Nosirov yaxshiga o'xshadi. Buni qanamaganmi? Yo'q, yaxshi. Xullas, ruxsat berilsa keyin boshlasizlar. Ruxsat berildi. Valiyev to'p bilan Asadbek. Yaxshi korpus. Yana o'tdi. Bitta pas kerak. Endi qiyin. Yo'q, ana vaziyat. Pas ber! Pas ber! Pas berishi kerak. Ba'da Sokuni Sheriga pas beryapti. Aziz Alomat. Ag'da pas berma qiyin. Yetto bakalım. Ya. Vay! Qanaqa o'yin ko'ryapmiz? Qanaqa o'yin? Qani? Jo'rayevdan long ball. Jamshidga. Ya! Bu gol hisobga olinmaydi. Darvozabon qo'li bilan harakat etdi. O'yinchiga tegib kirib ketish kerak. Orqaga. Ketdi yana bitta long ball. Bu safar ham oddiy. Jamshid sal ichkariroqqa kirib berishing kerak pasdagi. Aziz o'ylagan fint o'xshamadi. Va xato. Aziz qo'pollik bilan to'pga ega chiqdi-da, qo'pollik bilan. Ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Provokatsiyaga berilmaslik kerak iloji boricha. Bo'lmag'otsiz. Zaman, o'tda Valiyev ko'paytirib yubording. Qayt endi. Nosirov. Pas berdi Sheraka. Olmadi. Asadbek bu to'pni ola olmadi. Katta xato kimga? Nosirov o'zingmi? Ha! Asad, sen nima qilaysan, o'y? Qani? Ya, endi qiyin. Xurshid. Ket Sheraka, Aziz davom. Bitta pas. Yana bitta pas. Vay! Butun Soku baqiryapti. Voy, bitta vaziyatlar uchun Soku baqiryapti. Молодец. Paddeshka bo'lsa shunaqa bo'ladi. Katta kurashchilar. Qani Xurshid? Yo'q. Out. 3 mini futbol ligasida eng muxlisi ko'p jamoa bu albatta Soku bo'lsa kerak. Maydonda ham bosim qilib tashlashyapti, bosim. Ketdi. Hadi burchak to'p alomat. Oybek bilan Asadbek bir-birini qo'llash bilan band. Orada nimadir suhbat ham bo'lyapti. Oybek bilan Asadbek o'rtasida. Qani. Asadbek nima asirgan erasan? Ya. Butsani almashtirib kiymaysanmi? Sarakanoshga almashtirib kiymaysan. Ana. Out. Qanaqa qo'pollik bo'lmadi deyishyapti. Hech qanaqa qo'pollik bo'lmadi deyishyapti. Nosirov. Pas. Bitta oraga beror, sentrga beror. Ana! Voy! Ehtiyot bo'l. Long ball, Xurshid. Ay! Ya! Молодцы! Out. Var ko'ramiz. Ketdi. Ruxsat bor, hech qanaqa kontakt bo'lmagan deb to'p
Hakamlarimiz adolatli qaror chiqarishdi. Mo'yda Jamshid ishonchli o'ynadi, malades. Mana yaxshi, zo'r. O, to'pga. Xurshid. Bu vaziyatda to'g'risi bir narsa deb bo'lmadi. Nuri to'pga chiqqani ko'rinib turibdi. To'pdan keyin Xurshid oyog'iga tegdi shekilli. Belvoli kurashchilarning asosiy o'yinchisi Valiyev ehtiyot bo'lish kerak. Mana yaxshimisan Valiyev. Fursat bor. O'yin boshlandi. Xurshid pas o'tdi. Oy, zarba! Xavfli bo'ldi. Time out Sokuga. Time out tugadi. Ruxsat bor. Endi bor. Ketdi Muroddan pas. Qaramoy buni olish juda ham qiyin bo'lib qoldi. Qani Valiyev, birga bir qiyin pas. Jamshiddan, Jamshid oldimi yo tepadimi? Ya! To'g'risi tushunmay qoldim, qaysi joyda tepada, qaysi joyda zarba berishini. Ket sherik o'ng qanotdan Azaz, zarba. O, nima bo'ldi? Uglovoy ekan. Burchak to'pi ekan. Muxlislar bilan gaplashmang. Jo'rayev o'zi zasebimiz buziladi. Qani. Azizdan kimga pas? Darvozabonga ekan. Xurshid davay. Murod yengil o'ziga pas berib qo'ydi, malades. Pasni ham chiziq o'zida ushladi. Ehtiyot bo'lish kerak. Ketdi. Jamshid o'tdi. To'xta. Svesto bilan. Ketdi. Burchak to'p oldi Jamshid, Nosirovga pas berdi. U bo'lsa orani kutyapti, kim bor ekan deb. Jamoldan Jamshid, Azaz ketdi. Muhammad to'p maydondan, darvozadan uzoqlashtirildi muhimi. Yaxshi Mansur, zo'r. Yutayotgan mahalda vaqt cho'zish kerak. Ketdi. Kurashchilar qanaqadir darvozaga ketdi, omad kelmaydi. Pas beradi, o'xshamayapti. Mana. Murod! Maza qildimi? Voy, fintni qarang. Jamshid, pas o'tdi o'ziga. Ana endi. Jamshid nima qilsa? Mana pas. Voy, yaxshi. Ketdi pas. Bazarga tegmadi, nima deysiz? Harakat qiling, kurashchilar. Ya! Mana. Yana tepdi. Out. Kurashchilar. Pas. Jamoldan tayyor tur.
Ketdi oldi. Jamshid bor-ku. Xato, ketdi mana Soku. Chiqib ketdi. Yana. Bas. Ketdi, Soku. Voy, Jamshid, ozgina to'p tezlashib ketib qoldi-da. To'p ozgina tezlashib ketib qoldi. Uch ochko uchun kurash qizg'in boryapti o'zi ham, bor-ku. Uncha-muncha o'yinlar, tur o'yinlari bunaqa qizimadi, uncha-munchasi. Xuddi daraja Ispaniyadagi El Clasico darajasini beryapti. Yaxshi, malades. Boshqa tur o'yinlarida 3 ochko kichkina bo'lsa, voy, молодцы. Qarshi hujum. Sokudan qarshi hujum, pas o'tmadi. Aziz. Yaxshi. Qani sheraka. Voy, pas bosh bilan. Voy, молодец. Katta qarshi hujum siraza kurashchilar. Pas. Valiyev. Niye keragi yo'q? Voy, dahshat. O'zi ham chiqmay qoldi. Voy, dahshat. Ta'riflashga til ojiz. Boshqa o'yinlardagi 3 ochko oddiy 3 ochko bo'lsa, bu o'yindagi olinadigan 3 ochko katta ochko deyiladi. Sağ olsun. Sağ birini bir. Bu tur o'yinida. Hisob durang bo'lib qolsa ham o'yin to'xtatilaveradi. Buni hamma biladi. 1 ochkodan olinadi. Oybek birinchi gol urganda ikkinchisiga harakat qilib ko'rdi, lekin o'xshamadi. Long bol o'tmadi. Mansur himoyada gap yo'q. Nosirov ehtiyot, sal sekira o'ynasa ham bo'lardi, to'p saqlanib qilib biror kishiga bersa ham bo'lardi. Pas. Ketdi. So'g'u jamoasi endi o'z xarakterini ko'rsatadi. Zarba! O'zini o'yinchisi tekkan to'p o'zini o'yinchisining qo'liga tekkanga o'xshadi vaziyatda. Yana agar var so'rashadigan bo'lsa, hozir ko'ramiz-da. Bitta penalti uchun hozir bitta vaziyat uchun hozir qaror qabul qilishadi hakamlar. Hakamga ham oson emas. Xullas, hozirgi vaziyatda o'yinchini qo'liga tekkan deb topishdi, xullas. Va standart vaziyat belgilandi. Endi ko'ramiz, So'g'u agar vaziyatdan foydalanib ketadigan bo'lsa bormi? Hisob 2-1 bo'ladi va yana Xitoylik kurashchilarga bosim tushadi.
Referi Komil aka darvoza ustunini, jonli devorni, mingboruzur, jonli devorni belgilab berdilar. To'p oldida bo'lsa, Sherzod aka Azizbekka nimadir o'rgatyaptilar. Azizbek nima o'rgatyapti ekan? Orqada Nuri, chaproqda Mansur 7-raqam. Ona sirasi gol urib ketadigan bo'lsa bormi? O'yin yonib ketadi. Belvoli kurash borini berishga harakat qiladi. 1 2 3 4 5. Endi bundan katta qadam ham chiqmaydi. Endi orataga yetib qoladi. Ana Sheraka chamalayaptilar. Sheraka chamalab bo'ldi. Endi zarba ko'ramiz. Qana. 8-raqam. Pedri gol! Tabiga hamma ko'payish kallashadi ekan. Hamma shadi ekan. Hisob 2-1. To'g'risi men nima deyishni ham bilmayman. Nima deyishni ham bilmayman. Katta Xurshid. Katta. Ya, top yo'qotdi. Hisob 2-1. Kurashchilarga bosimni katta tushyapti. Katta long gol. Nuri olasanmi? To'pni oyoqda qolganda bo'lamiz, sirasi hujumga chiqib ketishadi, sirasi. Katta Xurshid, zarba bergan imkoniyat bo'lmadi. Zarba bergan. To'g'risi qancha vaqt qolganini ham bilmayman. Jamshid, qani? Voy, молодцы, Murod! Sanayapti hakam. To'pni besib yotib bo'lmadi, sanayapti. Ehtiyot bo'l, Mansur. Yo, oddiy korpus. Ehtiyot bo'lish kerak xolos. O'yinchilar bir-biriga gapirmaslik kerak. Hakam hal qiladi. 5 so'rasa ham, boshqa qilsa ham. Mana katta to'p uchun kurash, soka o'yinchilar yutib chiqishyapti. Молодец. Voy Jamshid. Hamma ketadi. Kim chiqdi? Xurshid o'rniga Hamidov Murod tushdi. Xurshid o'rniga. Qani? Bilmayman. Ketdi Murod. Qani? Nuri. Navrot sekinlashtirib qo'ydi. To'p maydonda qoldi, lekin Uglovoy. Burchak to'pi Soku jamoasi oladi. Ehtiyot bo'lib, varataga xotirjam o'ynash kerak. Xotirjam pas. Aziz darvoza bilan o'ynayapti. Jo'rayev, qani? Katta pas kimga? Murod qo'liga keldi. Voy Murod. Murod hamma nimasini
hamma kuchini mana shu o'yinga tashlab ketadi shekilli Murod ham. Ketdi Jamshid. Qani o'zingni ko'rsatishing kerak. Qani. Xullas, o'yinga qaytamiz jigarlar. Hisob 2-1, Soku jamoasi hali ham oldinda. Lekin hozircha top bilan kurashchilar. Jamshid o'tdi, zarba. Voy! Asosiy vaqt tugadi. Voy молодцы! Voy молодец! Soku! O'yinni yondirib tashlashdi, молодцы, gap yo'q. Gap yo'q, so'z yo'q. Shu yerda bir narsani aytib qo'yish kerak. Soku jamoasida asosiy o'yinchisi Elyor aka yo'q. Elyor aka yo'q holatda hisob 2-1 ga yutishyapti. Haqiqatdan dahshat o'yin. Muxlislarga ham alohida rahmat. Belvolik kurash o'yinchilarga keyingi uchrashuvlarda omad tilab qolamiz. Do'stona ruh bo'lishi kerak.